Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston Milliy axborot agentligining ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Xalqaro sharh yana efirda. Bizning bugungi suhbatdoshimiz fan doktori professor afg'onshunos Rustam Rashidov studiyamizga xush kelibsiz, Rustam aka. Demak, bugungi mavzuimiz Afg'oniston xususida bo'ladi. Mana Taliban harakati Afg'onistonda hokimiyat tepasiga qaytganiga 3 yil bo'ldi. 15 avgust sanasi munosabati bilan Bagram bazasida harbiy parad tashkil etildi. Unda Taliban harakatiga Ashraf G'anidan meros bo'lib qolgan g'arb davlatlari harbiy texnikasi, sobiq ittifoq davridan qolgan texnikalar namoyish etildi. Endi mana shu harbiy paradni bugun ko'pchilik o'zicha sharhlashga harakat qilyapti. Kimdir Taliban o'zini kuchini ko'rsatib qo'ymoqchi, kimgadir biz shunchaki qurolli to'da emas, biz davlatmiz degan bir ishorani aytmoqchi bo'lyapti deganlar ham ko'p. Siz mutaxassis sifatida bundan nimalarni ko'rasiz? Marhamat. Bu harbiy paradlar bo'lib kelyapti. Har yil buni nishonlash bir an'anaga kirgan. Buni to'g'ri tushunish kerak avvalo. Va bu yaqinda bo'lib o'tgan harbiy paradan bir o'sha Taliban harakati tomonidan o'sha bir qaysidir ma'noda buni biz kuchni namoyish qilish deb emas, buni o'sha bir o'zini muvaffaqiyatini nishonlash sifatida tushunishimiz kerak. Shu nuqtai nazardan buni bir to'g'ri tushungan holda bunaqa harbiy paradlar ko'pchilik davlatlarda ham mana biz bilamiz, ko'pchilik davlatlarda o'tkaziladi. Ko'pchilik davlatlar o'sha qaysidir bir muayyan sana nuqtai nazardan bir sanani nishonlash bahonasida o'tkazadi. Shu uchun buni ham biz to'g'ri tushunishimiz kerak. Bu yerda to'g'ri o'sha aytganingizda Sovet ittifoqidan qolgan harbiy texnikalar ham, Amerika Qo'shma Shtatlaridan qolgan harbiy texnikalar ham namoyish qilinyapti. O'tgan 20 yildan oshiqroq vaqtni olar ekanmiz, 2021 deymiz, ya'ni shu Afg'onistonda demak xalqaro hamjamiyat tomonidan mana shu bir zamonaviy ko'rinishdagi bir davlatchilikni shakllantirish jarayoni deb aytsak to'g'ri bo'ladi buni. Shu davrda Afg'onistonni barcha sohalarini bir qayta tiklash, zamonaviy ko'rinishga keltirish qatorida bu yerda mana shu Afg'on armiyasiga ham yangi zamonaviy harbiy texnikalar, qurol-yarog'lar olib kelingan edi. Afg'on armiyasi bu yerda mana 200 ming kishi atrofida Afg'on armiyasi va 200 ming nafarga yaqin Afg'on milliy politsiyasi deymiz, shu kuchlarni shakllantirish nazarda tutilgan edi va albatta bu mundoq oladigan bo'lsangiz bu katta kuch. Shularga bu zamonaviy texnikasiz, zamonaviy qurol-yarog'siz bunaqangi armiyani ham politsiya kuchlarini ham tasavvur qilish qiyin. Shularga mana umuman olganda 90 milliard AQSh dollaridan ziyod qiymatdagi mana shu harbiy texnika qurol-yarog' olib kirilgan va shularni asosiy qismi mana Taliban harakati hokimiyatga kelgandan keyin toliblar qo'liga o'tgan va mana hozir bular bundan tegishli tartibda bir foydalanib shu o'zini mamlakatini mudofaasi uchun buni qo'llab kelmoqda. Rahmat. Endi masalan 3 yil ichida toliblar endi nimalarga erishdi degan bir savolga kelsak. Mana keldi haqiqatan Talibonni shu o'rinda aytib o'tish kerak. Masalan amerikalik tahlilchilar ham aytayaptiki, agar Talibonni afg'on xalqi qo'llab-quvvatlamaganida bu katta muvaffaqiyatlarga erishmas edi degan bir qarashlar ham bor. Shu nuqtai nazardan yana tahlilchilar aytayaptiki, Afg'onistonda bugun Talibondan avvalgi vaziyat ancha barqarorlashdi. Teraktlar soni kamaydi. O'zaro nizolarga deyarli barham berildi. Narkotik ishlab chiqarish hajmi sezilarli darajada kamaydi degan bir fikrni ilgari surayotganlar ham bor. Marhamat. Haqiqatan ham to'g'ri ta'kidladingiz. Xalqaro hamjamiyat tomonidan Taliban harakatini, Taliban hukumatini tan olish masalasi hali ham dolzarb bo'lib turibdi va mana shuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti, mana dunyodagi eng yetakchi nufuzli xalqaro tashkilot sifatida oladigan bo'lsak, Birlashgan Millatlar Tashkilotining o'sha turli rezolyutsiyalarida ham, turli o'sha bayonotlarida ham Taliban harakatini Afg'onistondagi de facto hukumat deb bular
yozyapti. Shu uchun Taliban harakatini, Taliban hukumatini Birlashgan Millatlar Tashkiloti rasmiylari Afg'onistonning de facto hukumati deb turibdi. Ya'ni de facto hokimiyat shu toliblarning qo'lida. Shu uchun bular buni tan olishga, albatta, hamma ular bilan munosabatga kirishishga majbur. Va shu nuqtai nazardan xalqaro hamjamiyatni ham haqiqatan Birlashgan Millatlar Tashkiloti yetakchiligidagi bir Afg'onistonni mana shu dunyo hamjamiyatiga, mintaqa davlatlarga, qo'shni davlatlarga, umuman xalqaro hamjamiyatga integratsiyalashuvi, ya'ni shular bilan munosabat teng o'zaro manfaatli munosabatlarga kirishishdan bular manfaatdor. Shunga ko'pchilik sa harakat qilyapti. Xususan mana shu Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan o'sha Qatarni poytaxti Dohada 3 xalqaro konferensiya bo'lib o'tdi. Mana shu Taliban harakati hokimiyatga kelgandan keyin va shu birinchi ikkinchilariga ham birinchi ikkinchi mana shu Dohadagi konferensiyalarga ham Taliban vakillari taklif etilgan edi, lekin bular borishmadi, ishtirok etishmadi. Chunki o'sha Taliban ularni ham o'zining talab bor mana xalqaro hamjamiyatni. Taliban harakatini ham xalqaro hamjamiyatga o'zini talablari bor. Ya'niki xalqaro hamjamiyatni talablarini bilamiz, masalan o'sha inklyuziv hukumat, ayollar masalasi, boshqa masalalar juda har kimni nimasi ko'p va Taliban harakati ham aytayaptiki, bizni Afg'onistondagi o'sha yagona eng legitim hukumat sifatida tan olinglar deb aytayapti. Bular ham shart qo'yapti. Shu nuqtai nazardan hali bir yagona bu yerda bir konsensusga kelishil harakatlar bo'lyapti-yu, bunga kelishiladi degan umiddamiz. Va o'sha oxirgi biz e'tibor qaratadiganimiz shu yaqinda mana shu iyun oyi boshida bo'lib o'tgan Dohadagi 3-chi xalqaro konferensiyaga e'tibor qaratishimiz kerak shuning ishiga. Taliban harakatini ham mana prinsipial bir pozitsiyasini yaxshi anglagan Birlashgan Millatlar rasmiylari o'zlari konferensiya arafasida Kobulga kelib mana shu rasman Taliban rasmiylari bilan uchrashib va ularni rasman mana shu Dohada bo'lib o'tadigan 3-chi Afg'oniston bo'yicha 3-chi xalqaro konferensiyaga taklif qilib ketishdi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibini siyosiy masalalar bo'yicha o'rinbosari bor. Rozmari Di Karlo xonim. Bu Birlashgan Millatlar Tashkilotining ushbu amaldori mana yuqori martabali demak rasmiysi ana may oyi oxirida kelib Kobulda 3 kun davomida Taliban rasmiylari bilan bosh vazirni mana siyosiy masalalar o'rinbosari bilan va tashqi ishlar vaziri bilan uchrashib mana shu bo'lib o'tadigan konferensiyaga rasman taklif qilgan edi va shundan keyingina mana ular ham Taliban tomoni ham o'zlarini o'sha talablari, o'zlarini bir pozitsiyasini ma'lum qilishgan edi va bilamizki, keyin mana shu konferensiyada, Dohada bo'lib o'tgan konferensiyada Taliban rasmiysi, demak mana o'sha davlat rahbarini matbuot kotibi Zabihulloh Mujohid boshchiligida bir hay'at deymiz, ya'ni delegatsiya, toliblar delegatsiyasi, rasmiy delegatsiyasi ishtirok etgan edi. Va buni biz xalqaro hamjamiyat tomonidan ham, Taliban tomonidan ham demak bir muvaffaqiyatli tomonlarga e'tibor qaratishimiz kerak, bir muvaffaqiyatli deb aytamiz. Chunki mana shu ilgari bo'lib o'tgan konferensiyalarda ham toliblarni o'zi ishtirok etmagan, lekin masala Afg'oniston muhokama qilingan. Bu safargisida mana endi toliblarni bevosita rasmiylari ishtirok etishdi. O'zlarini o'sha pozitsiyasini, xohish istagini ma'lum qilishdi. Xalqaro hamjamiyat bilan bevosita mana shu muzokaralar bo'lib o'tdi. Va o'sha ko'pchilik mana tahlilchilar, mutaxassislar yozyapti, shu Taliban vakillar rasmiylarini ishtirokini ham, demak, shu Dohada bo'lib o'tgan ushbu konferensiyani bir muvaffaqiyati deb aytsak bo'ladi deb aytayapti. Shu uchun bu yo'lda mana demak tan olinish yo'lida qadam tashlangan. Bu balki uzoq jarayon bo'lishi mumkin. Lekin jarayon ketyapti, ish qadam tashlangan, ish ketyapti. Bu bo'ladi albatta. Bir yagona bir fikrlarni, pozitsiyalarni yaqinlashtirib, yon berib qaysidir ma'noda muzokaralar natijasida bu albatta bo'ladi deb o'ylaymiz. Rahmat, haqiqatdan masalan
Taliban hukumatini rasmiylari ham aynan e'tiroz bildirayotgan xotin-qizlarni ta'lim olish huquqi, ishlash huquqi bilan bog'liq e'tirozlarga bu masala ko'rib chiqiladi. Biz bu masala bo'yicha yechimga kelamiz degan bir bayonotlarni aytishgan. Butunlay bu masala yopilgan, bu masalaga qaytilmaydi, bu bizni uzil-kesil qarorimiz degan narsa anglashilmayapti. Va siz aytayotgandek, agar Birlashgan Millatlar Tashkiloti shafiyligida bu bir konvensiya bo'lar ehtimol, balki bir rezolyutsiya bo'lar, bunga har holda umid uyg'ondi deyish mumkin. Rahmat. O'sha savolingizni ikkinchi qismida ham bor edi, hali 3 yil davomida yana nimalarga erishadi degan joylari, yana ba'zi bir fikrlarimiz bor. Endi o'sha o'tgan davr, ya'ni respublika davrini, o'sha Afg'oniston Islom Respublikasi deymiz, davr bilan hozirgi davrni bir solishtiradigan bo'lsak, buni siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy hayotda muayyan bir o'zgarishlar bor. Masalan, ko'rar ekanmiz, ilgarigi davrda prezidentlik boshqaruvi o'sha Ashraf dastlab Hamid Karzay, undan keyin Ashraf G'ani prezident sifatida faoliyat yuritishgan bo'lsa, bu yerda hozir davlat rahbari mana Haybatulla Oxunzoda va undan keyin ijro hukumati rahbari sifatida bosh vazir lavozimi joriy qilindi. Bosh vazirni mana 3 nafar o'rinbosari bor. Siyosiy masalalar, o'sha ma'muriy masalalar va iqtisodiy masalalar bo'yicha o'rinbosarlar bor bosh vazirni va tegishli ushbu mulozimlar mana o'sha hukumat faoliyatini tegishli sohalarini bir tegishli sohalardagi faoliyatni muvofiqlashtirib nazorat qilib kelmoqdalar va bu demak hozirgi vaqtda Afg'oniston hukumatini, demak o'sha Toliblarning hukumatini faoliyatini birmuncha muvaffaqiyatli tarzda olib borilayotganligini ko'rsatib turibdi. Ilgari ham mana shu bosh vazir lavozimini joriy qilish bo'yicha ko'p bahs-munozaralar bo'lgan edi. O'sha bir 10 yil davomida o'sha konstitutsiyaga ham 2004 yilda qabul qilingan o'sha Afg'oniston Islom Respublikasining konstitutsiyasida ham bosh vazirga tegishli normalar garchi yo'q bo'lsa-da, kelgusida buni joriy qilish bo'yicha demak e'tiborga olib ketilgan, o'sha normalar e'tiborga olib ketilgan edi, konstitutsiyaga tegishli o'zgartirish kiritish va amaliyotga qo'llash bo'yicha. Lekin shu bu jarayon cho'zilib ketib, bahs-munozarali bo'lib, mana shu lavozim joriy qilinmagan edi. Mana Taliban harakat kelgandan keyin bular mana darrov bosh vazir lavozimini joriy qildi. Uni 3 nafar o'rinbosari ham bor va o'sha demak, ijro hukumat tarkibida bir qator yangi vazirliklar tuzildi. Bular o'sha Afg'onistondagi demak siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy hayotni tegishli o'zini yo'nalishlarini, sohalarini dagi bir faoliyatni mana muvofiqlashtirish, yo'lga qo'yish, amalga oshirish bilan ular mashg'ul va umuman olganda Toliblarni, demak ijro hukumatini faoliyatini bugungi kunda nisbatan muvaffaqiyatli deb aytish mumkin. Iqtisodiy hayotga ham agar e'tibor beradigan bo'lsak, Taliban harakati umuman o'zini davlat budjeti hozir 2-2.5 milliard AQSh dollari miqdorida, ularni mana yillik budjeti bor. Bu nisbatan kam, ilgarigi Afg'oniston Islom Respublikasini budjeti 8 milliard AQSh dollari atrofida bo'lgan. Lekin mana Taliblarniki birmuncha kam bo'lsa ham, bular nisbatan o'sha samarali boshqaruvga ega, shu mamlakatni nisbatan samarali boshqaryapti degan xulosa qilish imkonini beradi. Va Taliban harakati nima, hozir say harakatlar haqida aytishimiz mumkinki, Taliblar hozirgi kunda o'sha qiymati 10 million AQSh dollaridan mana shu 50 million AQSh dollarigacha bo'lgan qiymatdagi bir qator iqtisodiy, ijtimoiy loyihalar bor mana shu mamlakatdagi Afg'onistondagi o'sha infratuzilmaga oid loyihalarni ishga tushiryapti bular. Bularni hammasini mana o'sha sanoat korxonalarini ishga tushirish, yangi ishlab chiqarish quvvatlarini yo'lga qo'yish, o'sha to'xtab qolganlarini yana bir qadar faoliyatini qayta yo'lga qo'yish kabi bu chora-tadbirlar Afg'onistonda, demak o'sha aholini ish bilan ta'minlash, o'sha kunlik daromad topishiga imkon berish va o'sha umuman Afg'onistonda iqtisodiy hayotini qayta tiklashga, yo'lga qo'yishga qaratilgan
samarali chora tadbirlar deymiz. Mana shu ko'pchiligini ommaviy axborot vositalaridan agar kuzatadigan bo'lsak, bevosita o'sha Afg'oniston bosh vazirini iqtisodiy masalalar bo'yicha o'rinbosari Abdulg'ani Barodar o'zi borib, mana shu loyihalarni ishga tushirish jarayonida bevosita ishtirok etib, o'zi boshlab bergan ham, o'zi nazorat qilayotganligi ham ular toliblar demak buni tushunyapti. Afg'onistonda mana shu afg'on xalqini kunlik daromad topishga qaratilgan, ish bilan ta'minlashga qaratilgan shunaqangi loyihalar bilan demak Afg'onistondagi ijtimoiy iqtisodiy hayotni ko'tarish zarurligini ular ham tushunyapti va buni demak yaxshi bir ijobiy baholashimiz mumkin. Mana Qo'shtepa kanali qazilyapti. Bu bo'yicha ham turli xil bir fikrlar bildirilyapti. Aynan masalan, mana shunday loyihalarni, yirik loyihalarni amalga oshirishda Taliban masalan, xalqaro huquq normalariga qanchalik e'tibor beryapti yoki masalan, suv masalasi bilan bog'liq qurilishlarda yoki nimalarda bilasiz, transchegaraviy daryolar bo'yicha alohida siyosat yuritiladi. O'zi va qo'shnilarining manfaatlari ham hisobga olinyapti. Mutaxassis sifatida nima deysiz? Qo'shtepa loyihasi ham mana shu aynan yuqorida aytganimizdek, Taliban harakati hokimiyatga kelgandan keyin amalga oshirish boshlangan bir buni endi bir yirik loyiha sifatida aytsak bo'ladi. Buni qiymati bir ba'zi bir mutaxassislar 300 million deydi, ba'zi birlar 500 million AQSh dollari miqyosida baholanyapti. Uzunligi bir 250 km atrofida. Haqiqatan ham Afg'oniston shimolidagi demak bir 400 ming 500 ming gektar yer ni sug'orishga mo'ljallangan bir yirik loyiha sifatida aytishimiz mumkin. Bu loyiha o'zi asli ilgaridan bor edi. Ilgari bo'lgan bu. Mana o'sha sobiq Sovet Ittifoqi qo'shinlar Afg'onistonga olib kirilgan va sobiq Sovet Ittifoqi Afg'onistonga har tomonlama bir ko'mak bergan vaqtda sobiq Sovet mutaxassislari shu yerda Afg'onistonning shimolida o'rganib qishloq xo'jalik sohasida, irrigatsiya, meliorasiya sohasida shu afg'on zaminini, mana relyefini, jo'g'rofiyasini o'rganib bir shunaqangi xulosaga kelishganki, shu Afg'onistonning shimolida mana shu kabi kanal o'tkazish mumkin va Afg'onistonning o'sha shimolidagi qo'riq yerlarni o'zlashtirib, bu yerda o'sha dehqonchilikni, qishloq xo'jaligiga yaraydigan yerlarni sug'orish orqali demak, aholini o'sha qishloq xo'jalik mahsulotlari bilan ta'minlash, ish bilan ta'minlash bo'yicha bu loyihalar bo'lgan sobiq Sovet Ittifoqi mutaxassislari tomonidan. Va ular mana shu ularni hisob kitobiga ko'ra Afg'oniston demak, bir yilda Amudaryodan 3 milliard metr kub suvni olishni ular hisob kitob qilgan. Bu juda aniq hisob kitoblar. Va hozirgi demak, Taliban harakati bu amalga oshirayotgan mana shu Qo'shtepa kanali ham o'sha loyihaga asoslangan va o'sha asoslari bor demak. Ha, o'sha loyihaga asoslangan, o'sha loyiha asosida bular qilyapti shu narsani. Va shu nuqtai nazardan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, demak, Taliban harakati ham demak, mana shu Qo'shtepa kanali orqali o'sha bir yiliga demak, shu 3 milliarddan ortiq, mayli, boring 4 milliard, 4.5 milliard metr kub suvni olib, shuni istifoda qilib deymiz, ya'ni shundan foydalanib qishloq xo'jaligida bundan foydalanishi mumkin deb aytamiz. Bu ko'p boyagi ommaviy axborot vositalarida yoki turli mutaxassislarni turli xil fikrlari bilan aytgan boyagi 30% suvni olish Amudaryodan degan bu bunaqangi ma'lumotlarni, bunaqa faktlarni bir asossiz deb aytamiz. Chunki o'sha Amudaryoni bir yillik suv sarfini ham agar oladigan bo'lsangiz, bu o'sha har yil yog'ingarchilik miqdoriga qarab bo'ladi. O'rtacha o'sha mutaxassislar 40-50, ba'zi birlar 50 milliard metr kub suv oqib o'tishini aytishsa, juda o'sha yuqori juda bir samarali bo'lganda 70 milliard metr kubgacha borishi mumkin deb aytishadi. Shu nuqtai nazardan kelib aytadigan bo'lsak ham, agar shu Afg'oniston tomoni Qo'shtepa kanali orqali agar shu suv oladigan bo'lsa ham, shu 4-4.5 milliard metr kub suv oladigan bo'lsa ham, bu o'sha Amudaryodan oqib o'tadigan suvni bir 10% atrofida bo'ladi. 10-12% bo'ladi. Bu hech
ular aytganda boyagi bu 30% bu juda ham katta sonlar. Buni bir yaxshilab yana bir man shu mutaxassislar aytgan bo'lardimki, shu mintaqa davlatlari va Afg'oniston tomonini ham mutaxassislarini albatta chaqirib buni bir muzokaralar olib borib berdi, fikr almashib buni vaziyatda o'sha joyiga chiqib o'rganib Afg'oniston tomonini avvalo ehtiyojini o'rganib, mana shu afg'onlar mana shu kanalni quryapti, lekin hali ehtiyoj qanaqa bo'ladi, nimaga ishlatiladi, qaysi ekinlar ekiladi va qay tarzda bular buni tasarruf etadi, istifoda qiladi, bularni hammasini ko'rish kerak. Va bu birinchi masala. Ikkinchi masala, shu Qo'shtepa kanalini hozir betonlashtirish ham juda bir dolzarb, agarki bizni ham mutaxassislarimiz bu yo'nalishda faoliyat olib borishmoqda. Afg'on tomoni bilan tegishli muzokaralar bo'lgan, muloqot yo'lga qo'yilgan va shu yerda mana shu betonlashtirish masalasini ham ko'tarib, shu agar Qo'shtepa kanali ham betonlashtirilsa, bu suvni sarfi yerga singish juda ham kamayadi va o'sha oqilona tarzda foydalanilgan bo'lar edi deb ayta olamiz va bevosita o'sha qishloq xo'jaligi maqsadlariga bir unumli tarzda foydalanilgan bo'lar edi deb ayta olamiz. Shu uchun bu yerda hozir juda ko'plab mutaxassislarning ishtiroki kerak bu yerda. Buni o'rganmasdan turib, buni ba'zi bir boshqa manbalarga tayanib 30% ekan, shuncha suv olar ekan, bu yoqda suv qolib ketadi, bular suvsiz qoladi degan gaplar bu juda asossiz. Bizni mutaxassislarimiz mana shu borib qishloq xo'jalik sohasida, suv xo'jalik sohasida bevosita Afg'on tomoni bilan muloqot qilish kerak. Nafaqat biz, bu yerda mana qo'shni Tojikiston tomoni, Turkmaniston tomoni va bularni ham ishtiroki zarur. Mana shunda agar yagona bir kelishuv, muloqot va muzokara kerak bu yerda va shundagina bu masala bir ijobiy hal etilib yo'lga qo'yilgan bo'lar deb ayta olamiz. Chunki nima uchun buni aytyapmiz biz? Chunki Afg'on tomonini ham haqqi bor Amudaryo daryosidan foydalanishga. Ya'niki mana shu Amudaryoni yuqori tomonini, agar yuqori oqimini, yuqori basseynni agar biz ko'radigan bo'lsak, Amudaryoni daryo sifatida shakllanishiga, Amudaryoga oqib tushadigan shu suvlarga Afg'oniston tomonidan ham hissasi bor. Afg'on tomonidan bir qator daryolardan, o'sha jilg'alardan, soylardan suvlar mana shu Amudaryoga oqib tushadi. Tepa tomondan. Balaxshon, Qunduz viloyatlari bor Afg'onistonda. Mana shu viloyatlardan suv yig'ilib Amudaryoga tushib, Amudaryo bo'ladi. Shundan kelib chiqib, demak, bu aytishimiz kerakki, Afg'on tomonidan bu Amudaryoni suvdan foydalanishga haqqi bor va buni eng muhimi shundaki, O'zbekiston tomoni buni tan olyapti. Biz buni bilib turibmiz va bunga biz qarshi emasmiz. Va shuni shu muloqot va muzokaralar orqali bir tegishli bir muayyan kelishuvga kelishib, shuni birgalikda foydalanish tarafdorimiz. Rahmat. Ayrim ma'lumotlarga ko'ra, bugun Afg'onistonda 43 milliondan ziyod aholi yashaydi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti oziq-ovqat dasturining mamlakatdagi gumanitar vaziyat haqidagi hisobotiga ko'ra, 43 million aholidan 14 millioni og'ir ahvolda, ular shu kecha kunduzda ocharchilik darajasida yashamoqda. Save the Children xalqaro tashkiloti, bolalarni asrang tashkiloti aholining 50% haddan tashqari ochlikdan aziyat chekayotganini ta'kidlaydi. Va shu o'rinda Rustam aka, xorijiy ommaviy axborot vositalarida ko'plab bir ma'lumotlarga qaraganda, Afg'onistonni dunyodagi eng bir nochor mamlakat sifatida ko'rsatish ishtiyoqi kuchliroqqa o'xshaydi nazarimda. Masalan, o'tgan qish davomida balki faktor aholi odamlar bolalariga non topa olmagandan, hattoki uxlatadigan tinchlantiruvchi tabletkalarga talab oshib borayotganligi haqida ommaviy axborot vositalari ko'plab xabarlar tarqatdi. Lekin Afg'onistonda bo'lgan, Afg'onistonda sayohat qilgan yoki ish bilan borgan odamlarni aytishi bo'yicha vaziyat u qadar yomon emas. Siz mutaxassis sifatida aholining ijtimoiy bugungi holatini, vaziyatini qanday baholaysiz? Demak, haqiqatan ham Afg'onistondagi o'sha ijtimoiy hayot haqida endi fikrlarga agar o'tadigan bo'lsak, haqiqatan ham to'g'ri, ommaviy axborot vositalarida juda ko'p ma'lumotlarni uchratishimiz, o'qishimiz mumkin. Lekin
vaziyat jihat unaqangi darajada emas, masalan. Va yana shu yerda yana Birlashgan Millatlar tashkiloti bilan bevosita bog'liq bir fikrlarga to'xtalamiz. Ya'niki, Afg'onistonda Birlashgan Millatlar tashkilotini o'zining bir maxsus missiyasi faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Ya'niki, buni Birlashgan Millatlar tashkilotining Afg'oniston bo'yicha Afg'onistonga ko'maklashish bo'yicha missiyasi deyiladi. Missiya on posadestiu Afganistana deyiladi bu rus tilidagi manbalarda. Shu nuqtai nazardan bu missiyani rahbari Qirg'izistonda o'sha tashqi ishlar vaziri lavozimida faoliyat yuritgan va o'sha vaqtinchalik prezident vazifasini bajaruvchi sifatida faoliyat yuritgan Roza Otunbayeva biz juda yaxshi bilamiz. Shu Roza Otunbayeva bugungi kunda mana shu Birlashgan Millatlar tashkilotini Afg'oniston bo'yicha shu ko'maklashuv missiyasining rahbari sifatida faoliyat yurityapti. Va ushbu missiya bugungi kunda o'sha Tolibon harakati bilan xalqaro hamjamiyatni bir bog'lovchi ko'prik deb ham aytishimiz mumkin ushbu missiyani faoliyatini. Va ushbu missiya haqiqatan ham xalqaro hamjamiyat tomonidan Afg'onistonga ko'rsatilayotgan o'sha insonparvarlik yordami deymiz. Gumanitar yordamni ham tarqatilishida, yetkazilishida, manzilli bir yetkazilishida samarali faoliyatini yo'lga qo'ygan. Va bu ushbu missiya mutaxassislarini hisob-kitobiga ko'ra, masalan, shu Afg'onistonga bir yilda yetkaziladigan o'zini bir muayyan summasi bor. Va buni o'sha donor tomonlar, donor davlatlar deymiz, donor tashkilotlar yig'ib shu summani, demak, tegishli tartibda ushbu missiyaga yetkazilsa, missiya vakillariga yoki o'sha tegishli Birlashgan Millatlar tashkilotining tegishli tuzilmalariga va ushbu tegishli tuzilmalar o'zini faoliyati bilan tegishli o'sha oziq-ovqat, kiyim-kechak, dori-darmon mahsulotlarini o'sha birinchi navbatda kerak bo'ladigan yetkazish chora-tadbirlarini ko'radi. Va ushbu missiyani mana yaqindan bir hisobotini bir ko'rdim men. Shu belgilangan mana shu 1 yilga yetkazilishi lozim bo'lgan shu summani 20% yig'ilib bevosita Afg'onistonga yetkazilgan. Mana shunday sharoitda biz qanaqa qilib endi Tolibonni ayblaymizmi? Tolibonni ayblay olmaymiz. Buni demak xalqaro hamjamiyat yoki o'sha tegishli donorlar yoki tuzilmalar o'sha mablag'ini yig'ib jo'natsa, o'sha 100%lik natija bo'lar edi masalan. Hozir shu summani atigi 20% yetkazilgan ekan. Bunaqa holat albatta bu gumanitar katastrofa deb aytilyapti. Manbalarda bo'lishi bir tabiiy. Shu nuqtai nazardan ham, lekin shunga qaramasdan hozir mana ayni kundagi 2024-yil mana holatni Afg'onistondagi o'sha yana ijtimoiy iqtisodiy hayotni bir kuzatar ekanmiz. Bu yil Afg'onistonda ham o'zimiz ham mana ko'rib turibmiz. Serhosil yil keldi. Mana shu mintaqa davlatlarida qishloq xo'jaligida ham mana hosildor yil keldi deb ayta olamiz. O'sha g'alla mahsulotlarida ham, poliz mahsulotlarida ham, meva-chevada ham va boshqada ham mana hozir Afg'oniston bozorlarini, mana shu shaharlarini, bozorlarini kuzatib turibmiz. Turli mahsulotlarga, qishloq xo'jaligi mahsulotlariga, oziq-ovqat mahsulotlariga, poliz, meva-chevaga juda boy, to'kin. Shu uchun bu aholi ham qishloq xo'jalik bilan shug'ullanishga, dehqonchilik, chorvachilik bilan shug'ullanishga imkoniyati bor. Bu bilan shug'ullanib, o'sha afg'on aholisi tegishli tartibda o'zini kundalik turmushi bilan band va o'sha aytilayotgan o'sha ba'zi bir ommaviy axborot vositalarida aytilayotgan bu hech qanaqangi hali bir ocharchilik, bunaqangi holatlar bo'lishiga bir ko'zga tashlanmayapti. Bunga zamin ham yo'q deb aytamiz. Endi bir narsani aytishimiz kerak. Qo'shning tinch, sen tinch degan bir maqol bor xalqimizda. O'zbekiston mana mustaqillik 33 yil bo'layotgan bo'lsa, davlat mustaqilligiga mana shu mustaqillikning har bir yilida eng ko'p Afg'oniston haqida qayg'urgan davlatlardan biri desak mubolag'a bo'lmaydi. Buni Afg'oniston xalqi ham, jamoatchiligi ham ko'p bora e'tirof etishadi. Mana shu kunlarda yana bir ma'lumotlar yuribdi. 2021 yilda Afg'oniston harbiylari tomonidan O'zbekistonga olib o'tilgan aviatsiya texnikalari bilan bog'liq bir masala ko'tarilyapti. Ularni Afg'oniston tomonga qaytariladimi yoki O'zbekiston hududida qoladimi degan bir savollar. Mana Amerika Qo'shma Shtatlarining O'zbekistondagi elchisi mazkur texnikalar Amerikaga tegishli va ular texnikalarni xohlagan davlatiga berishi mumkinligini aytyapti. Menimcha bu masalalar xalqaro diplomatik kanallar orqali albatta
hal etiladi. Endi so'ramoqchi bo'lganim, masalan, Afg'onistonni Afg'oniston hukumatiga tegishli xorijda aktivlari muzlatib qo'yilgan. 9 milliarddan oshiq mablag' deb aytiladi. Bunda masalan 7 milliardga yaqin mablag'i Amerika bank tizimlari tomonidan muzlatilgan bo'lsa, 2 milliard aktivlar Germaniya, Birlashgan Arab Amirliklari, Qatar va Shvetsariya banklariga qo'yilgan aytiladi. Aynan mana shu mablag'lar bugun Afg'onistonga suv va havodek zarur. Aynan mana shu mablag'larni qaytarish bo'yicha O'zbekiston prezidenti ham bir necha bor bayonotlar berdi. Bu bo'yicha Afg'onistonga xayrixoh mamlakatlar ham shunday fikrni beryapti. Lekin men boya o'qib qoldim, bir mutaxassis yozyaptiki, o'ylab ko'ryapsizmi? Bu juda katta mablag'. Buni bermaslik uchun ham turli xil farazlar, turli xil Afg'onistondagi vaziyatni bo'rttirib ko'rsatish holatlari bor degan bir fikrlar ham aytilyapti. Mana shu mablag'larga ham to'xtalib o'tilsak, bular qaysi shartlar asosida, qanday tartib asosida afg'on xalqiga qaytarilishi mumkin? Bu mablag' masalasi haqiqatan ham Taliban hukumati va o'sha xalqaro hamjamiyat, xususan AQSh tomoni bilan bo'ladigan munosabatlarda bir muhokama qilinadigan bir dolzarb masalalardan biri bo'lib turibdi. Bu mablag' masalasiga aynan kelar ekanmiz. Yoki umuman Taliban harakatini o'sha Amerika Qo'shma Shtatlari bilan munosabatlari masalasiga shu yerda bevosita bir qiziq voqeani aytib o'tib ketishimiz kerak, bu O'zbekiston bilan bog'liq. Ya'niki mana shu Taliban hukumati hokimiyatga kelgandan, Taliban harakati hokimiyatga kelgandan bir yil o'tar o'tmas 2022 yil 25-26 iyul kunlari shu Toshkent shahrida Afg'oniston bo'yicha bir xalqaro konferensiya bo'lib o'tgan edi va mana shu konferensiyada 30 dan ortiq davlatdan mana yuqori martabali mehmonlar, rasmiylar ishtirok etgan edi. Va shu yerda Taliban rasmiylari ham mana shu tashqi ishlar vaziri Amirxon Muttaqiy rahbarligida, boshchiligida ishtirok etishgan edi ushbu konferensiyada. Va shu yerda qiziqarli tomoni, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Tom West boshchiligida Amerika delegatsiyasi, Tom West bu ham endi tashqi ishlar vazirini, o'sha davlat kotibini o'rinbosari sifatida agar ko'radigan bo'lsak va AQSh moliya vazirini o'rinbosari ham ishtirok etgandi bu yerda mana shu AQSh delegatsiyasi tarkibida. Demak, 2 nafar yuqori martabali mulozim deymiz, 2 nafar vazir o'rinbosari darajasida bular ishtirok etishgan edi. Va aynan konferensiyani mana shu 2-chi kunida biz O'zbekiston tomoni Taliban rasmiylariga va Amerika Qo'shma Shtatlari rasmiylariga shu alohida bir o'zlari kelishib, o'zaro masalalarni o'sha o'zlari AQSh va Taliban, AQSh va Afg'oniston o'rtasidagi bir mavjud masalalarni, muammolarni kelishib olishi, bir gaplashib olishi uchun ham muzokara imkoniyatini biz yaratib bergandik. Buni mana shu Taliban tomoni rasmiylari keyinchalik juda bir yuqori baholab O'zbekistonga, O'zbekiston hukumatiga rahmat deb minnatdorchiligini bildirgan edi va ular uchun aynan mana shu Toshkent yoki O'zbekiston mana shu xalqaro hamjamiyat bilan bo'ladigan muzokaralarda, munosabatlarda, muloqotlarda juda bir ma'qul joy ekanligini ham bular bir e'tirof etgan edi. Buni ham aytib ketishimiz kerak. Va demak, bevosita o'sha AQSh va Afg'oniston muzokaralarida, Taliban muzokaralarida o'sha 2002 yil Toshkentda bo'lib o'tgan ushbu muzokaralarni diqqatga sazovor joyi shundaki, bu Taliban harakatini Afg'onistonda hokimiyatga kelgandan buyon o'sha o'tgan bir yil ichida AQSh ikkala tomon rasmiylarining birinchi uchrashuvi. Birinchi rasmiy uchrashuv deb buni aytamiz. Va shungacha mana shu bir yil davomida keskin vaziyat saqlanib turgan va biz mana shu O'zbekiston tomoni shu imkoniyat yaratib bergandan keyin yana bir bu o'zaro bir muloqot yana qayta tiklanib ketdi deb ayta olamiz. Va aynan mana shu Toshkentda bo'lib o'tgan shu o'sha muzokaralarda ham siz aytayotgan o'sha bir muzlatib qo'yilgan mablag' masalasi ko'tarilgan edi. Bevosita mana shu Taliban rasmiylari, AQSh rasmiylari, mana moliya vazirining o'rinbosari ishtirok etyapti u yerda. Afg'oniston bo'yicha maxsus vakil ishtirok etyapti. Qayqiras bu juda bir o'rinli bo'lgan edi deb buni ayta olamiz.
Va mana o'tgan davrga ham aytamiz, o'tgan davrni ham kuzatib aytamizki, mana o'sha yaqinda o'sha Dohada bo'lib o'tgan konferensiya arafasida ham AQSh rasmiylari aytishdiki, AQSh rasmiylari, umuman AQSh hukumatı ushbu qotirilgan mablag'ni qaytarishga qarshi emas. U mablag'ni qaytarishga ular tayyor va o'sha Afg'oniston bank tizimi agar o'sha xalqaro bank moliya tizimlari bilan yaxshi bir integratsiyalashgan holda faoliyat yuritsa, albatta bu mablag'ni qaytarishni kelajakda bular qaytarilishi mumkin degan bir bayonotni ham berishgan. Shu nuqtai nazardan bu mablag'ni Amerika uchun bu juda katta mablag' emas. Lekin Afg'oniston uchun haqiqatan ham hozirgi sharoitda Afg'onistonga kerak ushbu mablag'lar. Va shuni yana aytayapmizki, mana AQSh tomoni buni inkor etmayapti, qaytarilishini ma'lum qilgan va o'sha tegishli bir proseduralari deymiz, shu agar bo'ladigan bo'lsa, albatta bu mablag' qaytariladi. Rahmat. O'zbekiston bilan Afg'oniston o'rtasidagi savdo-iqtisodiy aloqalar, gumanitar aloqalar, madaniy aloqalar rivojlanib borayotganiga barchamiz guvohmiz. O'zbekiston doimiy ravishda Afg'onistonda barqarorlik ta'minlanishini, tinchlik ta'minlanishini, afg'on xalqi ham boshqa xalqlar qatori tinchlikda yashashini xohlaydi va bu bo'yicha qo'ldan kelgan yordamini qilib kelyapti. Masalan, insonparvarlik yordamini yuboryapti, tinchlik muzokaralarida vositachilik qilyapti va unga sharoit yaratib beryapti. Qolaversa, o'tgan haftada O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov Afg'onistonga borib, bu joyda Taliban mas'ullari bilan muzokaralar o'tkazdi va shu joyda aytildiki, hozir yillik savdo aylanmasi 1 milliard dollar atrofida bo'ladigan bo'lsa, biz buni yaqin vaqt ichida 3 milliard dollarga yetkazishimiz mumkin degan bir, hatto savdo imtiyozlarini berish bo'yicha fikrlar bildirildi. Bu aynan masalan siyosiy masalalardan ko'ra bugun iqtisodiy masala birlamchi Afg'oniston uchun, aholining yashash tarzi, yashash sharoiti oshadigan bo'lsa, o'zidan bu ijtimoiy masalalar siyosiy masalalarga ta'sir ko'rsatishi mumkin va bugun hamkorlik aloqalarini rivojlanishida umuman O'zbekiston bilan Afg'onistonda o'rtasidagi munosabatlarni rivojlanishiga qarab nimalar deyishingiz mumkin? Yaqin vaqt ichida biz qaysi yo'nalishlarda Afg'oniston bilan munosabatlarni yanada rivojlantirishga erishamiz va afg'on tomonida bunga xohish qancha? Albatta, juda yaxshi bu o'rinli savol deb aytamiz buni. Haqiqatan ham O'zbekiston Respublikasini Afg'oniston bilan munosabatlarini ko'rar ekanmiz, o'sha so'nggi 7-8 yilda bir bizni yondashuvimiz Afg'onistonga nisbatan yondashuvimiz o'zgardi birmuncha. Bo'lib mana buni biz pragmatik yondashuv sifatida buni aytishimiz mumkin. Ya'ni bu pragmatik yondashuv qanday, nima degan? Bu o'sha Afg'onistondagi mavjud real vaziyatdan kelib chiqib, Afg'onistondan ehtiyojidan kelib chiqib, o'sha mana kelib chiqib yondashish, shu masalalarni, muammolarni ko'tarish, shu masalaga yondashish, shu masalani, shu muammoni hal qilishga yondashish, bu pragmatik yondashuv bo'ladi. Ya'niki Afg'onistondagi mana o'sha hozir afg'on xalqini mana o'sha bir necha yillik urush natijasida qiynalayotgani, o'sha masalan turmush tarzini bu yerda oqsayotgani, masalan juda bir o'sha nochorliklardan kelib chiqib biz aytayapmizki, O'zbekiston tomoni aytayaptiki, Afg'onistonda o'sha savdo iqtisodiy munosabatlarni yo'lga qo'yish, bu yerda bir qator infratuzilma, ijtimoiy obyektlarni qurish, eskilarini o'sha barpo qilish, qayta tiklash va ularni faoliyatini yo'lga qo'yish, maktablar, shifoxonalar, kasalxonalar, yo'llarni qayta tiklash, ko'priklar qurilish, masalan ushbu masalalar hammasi mana shu infratuzilmaga oid kichik o'rta darajadagi loyihalar deymiz bular. Va o'sha mana tegishlicha savdo iqtisodiy munosabatlarni yurgizish va sohalar, sanoatning turli sohalar deymiz, boshqa sohalar bo'yicha aloqalarni yo'lga qo'yib hamkorlik qilish nuqtai nazardan bizni mana shu oxirgi O'zbekiston tomonini siyosatda shunga yo'naltirilgan. Va haqiqatan ham O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripovni o'tgan hafta Afg'onistonga rasmiy tashrifi ham bir yuqori baholashimiz kerak, chunki bu Taliban harakati hokimiyatga kelgandan buyon mana o'tgan 3 yil davomida Afg'onistonga tashrif buyurgan eng yuqori martabali lavom mulozim rasmiy shaxs sifatida buni toliblar kutib oldi va buni
bunga tegishlicha yuqori baho berishdi bular. Va mana shu bosh vazirimiz boshchiligida hukumatimiz delegatsiyasini tashrifi chog'ida bu yerda bosh ko'p sohalar muhokama qilindi. Bosh vazirimiz bilan birgalikda bir qator vazirlarimiz, mana investitsiya, tashqi savdo, qishloq xo'jaligi vaziri, suv xo'jaligi vaziri va boshqa mana tegishli vazirliklardan ham mutaxassislar, vakillar bu yerda ishtirok etib, tegishli muzokaralar olib borildi. Muzokaralar natijasida 30 dan ortiq tegishli hujjatlar, kelishuvlar, bitimlar imzolandi. Va shular natijasida shularni aytishimiz mumkinki, mana shu o'zaro savdo aylanmasini, ya'ni O'zbekiston va Afg'oniston o'rtasidagi o'zaro savdo aylanmasini 3 milliard dollarga yetkazish bo'yicha tegishli chora-tadbirlar va mana buni yo'l xaritasi ishlab chiqildi, belgilab olindi. Hop, bugungi kunda ko'rar ekanmiz, o'sha o'zaro savdomiz 1 milliard dollarga yaqin. O'tgan 2023 yilni ko'rar ekanmiz, bu qarib 900 millionni tashkil etgan. 900 million AQSh dollarini va 2024 yil 6 oylik. 2024 yil dastlabki 6 oydagi savdo aylanmasini kuzatar ekanmiz, 450 million AQSh dollardan bu oshdi. Va demak yana yil yakunigacha buni o'sha 1 milliardga yetkazish ko'zda tutilgan. Va demak kelgusida mana shu yaqin kelajakda buni 2.5-3 milliardga yetkazilsa, bu albatta ikki tomon ham bundan manfaatdor bo'ladi. Mana shu yerda bunga ham tegishlicha salohiyat mavjud ikkala tomondan. Buni tegishli xohish ham bor, buni salohiyati ham bor. Masalan, bu qaysi sohalarda agar bo'ladi deydigan bo'lsak, biz o'sha mana bevosita savdo munosabatlari, qishloq xo'jaligi sohasida, transport, logistika sohasida deymiz va elektr energetika sohasida, mana shu tranzit sohasida, mana shu ikkala qishloq xo'jaligi sohasida, demak mana shu ikkala tomonda bu munosabatlarni o'sha aytilgan qiymatga yetkazish salohiyati va imkoniyati mavjud. Shu uchun bu oddiy quruq gaplar emas, shu uchun bu albatta kelajakda buni biz ko'rishimiz mumkin. Va ushbu tashrif chog'ida yana bir qiziqarli tomoni, bu Afg'on tomoniga biz O'zbekiston tomoni ko'p preferensiya, imtiyoz, shu nimalar, ligotalar deydi mana shuni beryapmiz. Ya'niki mana shu Afg'on tomondan Afg'on tadbirkorlari, ishbilarmonlari agar O'zbekistonga mahsulot eksport qiladigan bo'lsa, shu O'zbekiston tomoni shularni, Afg'on tadbirkorlarini, shu biznesmenlarni import bojidan ozod qildi. Demak, import boji ulardan undirilmaydi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, mana shu Ayriton bojxona chegara postimiz bor, bizni bevosita Afg'onistonga o'tkazadigan. Ushbu bojxona postini 24 soat butun sutka davomida to'xtovsiz faoliyati yo'lga qo'yildi, mana shu ish bilan ta'minlash. Demakki, bu Afg'oniston tomonidan keladigan turli tovarlar, mahsulotlarni demak hech bir kutishlarsiz, to'xtovsiz, demak tegishli tartibda O'zbekistonga kiritilishini ta'minlaydi. Xuddi shunaqangi tartib avtomobil yo'li bilan mana Xayraton ko'prigi orqali yo'lga qo'yilgan. Bu demak to'xtovsiz avtomobil yo'lida ham joriy qilindi. Va yana bu yerda diqqatga sazovor tomoni shunda bo'ldiki, ushbu tashrif chog'ida O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlarni Kobul shahrida bir ko'rgazmasi tashkil qilindi. Made in O'zbekiston brendi. Albatta. Shu yerda 80 dan ortiq O'zbekistondagi turli firmalar, kompaniyalarni, masalan, mana shu mahsulotlari ushbu ko'rgazmada namoyish qilindi bizning ishlab chiqaruvchilarimiz tomonidan. Va ikkala mamlakatdan 500 dan ortiq tadbirkorlar, biznesmenlar, demak o'sha biznes doira vakillari ishtirok etdi ushbu ko'rgazmada. Va ushbu ko'rgazmada o'sha tegishlicha, demak biznesmenlar, demak o'sha tegishlicha bir muloqotga kirishib, o'zlari bilan o'sha aloqalarni yo'lga qo'yganliklarini ham qayd etib o'tishimiz kerak. Va qiziqarli tomoni shundaki, bu hozir bir intensivligini ko'rishimiz mumkin mana shu yerda, mana shu aynan savdo-iqtisodiy munosabatlar juda intensiv ketyapti. Bunga shu bir buni ijobiy baholagan holda, o'tgan oyda Afg'oniston tomoni ham Afg'onistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlarni bevosita O'zbekistonda, mana shu Toshkentda ham ko'rgazmasi bo'lib o'tgandi. O'sha vaqtda agar mana eslasangiz, Afg'oniston o'sha savdo va sanoat vaziri bor, Nuriddin Aziziy janoblar boshchiligida bir
katta delegatsiyasi ular bevosita O'zbekistonga tashrif buyurgan edi. Bizni o'sha hukumatimiz rasmiylari bilan bevosita uchrashuvlar, muzokaralar, muloqotlar bo'lib o'tgan edi va ular ham demak o'zlarini mahsulotlarini ko'rgazma qilib shu o'sha ko'rgazma chog'ida bevosita ikkala tomondan 1000 nafardan ortiq tadbirkor va biznesmenlar ishtirok etishgan edi. Shu mahsulotlarni namoyish qilishgan edi, ishtirok etishgan edi va o'shanda ham B2B formatda deymiz, business to business, yoki keyin B2G deymiz, ya'ni business to government formatida ham muloqotlar yo'lga qo'yilgan edi. Ya'niki demak biznesmenlar bilan biznesmenlarning o'zaro muloqoti bilan bir qatorda o'sha ikkala mamlakat hukumatlari aynan biznesga, tadbirkorlarga qanday ko'mak berishlari mumkin, nima yordam berishlari mumkin, nima imtiyoz yaratilishi mumkin hukumat tomonidan degan masalalar ham bu yerda bir masalalarda ham shu bir aniq bir amaliy yordamlar, amaliy sa'y-harakatlar bo'lganligini biz ko'rishimiz mumkin. Demakki, shundan biz xulosa qilib aytamizki, shu O'zbekiston va Afg'oniston o'rtasidagi munosabatlarda savdo iqtisodiy masalalar hozircha bir yetakchi bo'lib turibdi, bir intensiv bir rivojlanib, mustahkamlanib, jadallashib borayotganligini ko'rishimiz mumkin va bundan ikkala tomon ham manfaatdor. Ikkala tomon ham bundan manfaatdor bo'lsagina bu munosabatlar teng, o'zaro bir-birini hurmat qiladigan, shu o'zaro manfaatga asoslangan bo'lsagina shu narsa bo'ladi. Birov bilan birovni majburlash yo birovni manfaatini inobatga olmasdan tarzda bunaqa munosabatni yo'lga qo'yib bo'lmaydi. Demakki, shu O'zbekiston tomonini mana shunaqangi Afg'oniston tomoniga berayotgan mana shu imtiyozlari, avvalo yondashuvi, mana shu ijobiy bir yondashuv, ochiqligi, buni umuman hammasini bir jamlab mana shu pragmatik yondashuv deb ayta olamiz. Rahmat. Biz haqiqatdan ham Afg'onistonda tinchlik, barqarorlik hukm surishini, xalqlarimiz o'rtasidagi tarixiy rishtalar yanada bardavom bo'lishini istaymiz. Rustam aka, bugungi dasturdagi ishtirok uchun sizga rahmat. Mavzu keng, xudo xolisa hali bu mavzudagi suhbatlarimizda davom ettiramiz. Azizlar, siz O'zbekiston Milliy axborot agentligining ijtimoiy tarmoq sahifalarida xalqaro sharh dasturini tingladingiz. Dasturimiz haqidagi fikr mulohazalaringiz biz uchun qiziq. Siz bilan keyingi dasturlarga qadar xayrlashamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.